Mana bugun 109-do'konda обзор imizni aytacakmiz. Bu yerda ro'mollar ham bor. Har xil turdagi assortimentimiz dim ko'p. Har xil sharf deysizlarmi, ro'mol deysizlarmi? Ichkarida mana посуда lar ham bor. Har xil turdagi assortiment dim ko'p bu yerda. Toza keldi. Kelishtirib, оптом цена larda beradi. Termos, Tefal deysizlarmi, кухня ga nol kerak bo'lsa, hammasini to'sanglar bo'ladi. Mana qayna chayniklar, bu yoqda mana yana ro'mollar, sulgilar, har xil vanna sulgilar, zo'r zo'r momiq sulgilarning har xil variantlaridan bor. Bu yoqda ro'mollar, qadalik ro'mollar desanglar ham topiladi. Bu yog'imiz универсальный suvlar ham bor. Sovun, shampun, salfetka. Xullas, xo'jalikqa nima kerak bo'lsa, keyin bu yerda shokoladlar ham bor. Hamma narsa topiladi bu yerda. Kelaverasizlar, 109.